Полный набор suvga tiqamiz. Ketdi, qarang. Vo, mana buni qarang. Bitta olamiz, endi sizlar bilan ko'ramiz. Onyx brendidan 2 в 1 шуруповерт. Болгарка miz kelgan, qaranglar. Ishlashini ko'ryapsizlarmi? 20 volt, 21 volt 4 amperlik шуруповерт imiz. Ishlashini ko'ryapsizlarmi? 55 dollar atigi ikkita instrument, qaranglar. Болгарка si ham bor. Ishlashini ko'ryapsizlarmi, akalar, qaranglar. 12 brendidan шуруповерт bilan болгарка li набор imizga kelgan. Atigi 55 dollarga xarid qilishingiz mumkin. 4 amperli 21 voltli batareyka усиление qilingan. Bemalol og'ir ishlarni qilsanglar ham bo'ladi. 13 patron. Ishlashini qaranglar. Narxi 55 dollar. Xohlasanglar, отдельный perforatori o'zi ham bor. Bunda ham xuddi shunaqa 21 volt 4 amperli усиление batareyka. Ikkalasini ham 55 dollarda 3 kun ichida xarid qilishingiz mumkin. Suvdan ishlayveradi bemalol. Ko'rdinglarmi? Mana bunaqa chiroyli кейс da bo'ladi, быстро зарядка bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, pastki nomerga murojaat qilaverasizlar.